4 oktyabr, azonki soat 7:40. Ishga ketayotirman. Kuz ham keldi, odamzod ishlab ishlab kuz bilan bahor ekanidan payqamay qoladi. Undagi hol azon bilan turganda hech narsa yoqmaydi. 1 soat, 2 soat odam o'zida kelmaydi. Daraxtlar sarg'aygan. Shunday vaqtda bir motivatsiya kerak bo'ladida. Motivatsiya, motivatsiya, men oltinchi kun ertaga dam olish bo'lishi mumkin. Shu motivatsiya, boshqa motivatsiya yo'q azon bilan. А так 6-iyun, bozor kun dam olish deb yotasan, ertangisi uxlayman deysan, lekin nixuyam uxu kelmaydi. Kalla yaqin bozor kuni singanmi, dam olaman deb yotasan. Обычно bozor kuni erdan turasan, tang kunlari uxung keladi tersidan. Shuni gaplar.